Nima bo'lyapti, bolam? Mana, Tinchlikmi? mana bu. Xo'p, Nonko'r. ha? Butun Ra'noni tuhmatlari uyga kelib, video ko'rsatdi-ku, butun uyni ochib bergan shu ekan. Tushuntirib gapir, nima bo'lyapti o'zi? Bittasi kelib videoni ko'rsatdi-ku, Xo'p. uyga qo'yganini. Shu uyushtirgan ekan hamma narsani. Hech qanaqa. Tuhmat bu. Nima tuhmat deysan? Tur yo'qol uyimdan. Narsalaringni yig'gin-da yo'qol. Ol bolangni ham. Ketaman ham. Ket. E, uying boshingdan qolsin sanlarni. E, shuncha mehnat qilib, e, ajab qilibman, boplabman. Xo'pmi? Men aytdim. Men haydadim shu Ra'noni. Xo'pmi, siz ham eshitib oling. E, baqirma, bor E, ket. chiraysiz ha? Bor ket. Yo'qol. E, qanaqa yo'qol? Sen ket. Ye. Uy zo'r meniki, bo'pti. opamni uyi. Gapinglar bormi? Voy, sen qoluvding o'zi. Boray. E, sellaga. Uying boshingdan qolsin. Qora xotin Lola. Jinnimi bu? Jinniligini bilardim o'zi.